60 yoshli tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Mana bu gul siz uchun. Madiyorjon o'g'lingiz nomidan mana shu gullar, mana bu sovg'alar. Akam iltimos qilgandi, biz Qo'qondan kelyapmiz. Mehnat o'tmoqda. Umrining bori. Halol luqma berdi bizlarga har dam. Didorni nasib et. Ko'plar qatori hoji bo'lsin mening. Ota-onam ham. Hayot deb atalmish umr bog'ida istamlar chekmasin, yutmasinlar g'am. Qadraso sog' omon yurgan chog'ida hoji bo'lsin mening. Ota-onam ham. İltijo qilurman ko'zlarim yumib, kaftimda duolar bo'lib jamuljam. Do'q urib shaytonga tosh otib quvib, hoji bo'lsin mening. Ota-onam ham. Mo'min musulmonga orzu qiblagoh, o'zing muruvvatli, o'zingsan xotam. Sening ostonangda bosh urib Alloh, hoji bo'lsin mening. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Qadrli obunachilar, biz Andijon viloyati Baliqchi tumaniga keldik. Musofirning onasi loyihasini tomosha qilmoqdasiz. Bugun akamizdan taklif tushgandi, Madiyorjon ismli akamizdan taklif tushgandi, mana shu Baliqchi tumanilik. Mani onamni tug'ilgan kunlari bo'lyapti, 60 yoshga to'layaptilar degandilar. Shu sababli onamni o'zim borolmayapman, onamni mana nomimdan borib tabriklab, xursand qilib kelinglar degan taklifni bildirdilar. Biz xudo xohlasa vaqtimiz bo'ldi va onamizni xudo xohlasa xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Bu akam, Madiyor akam o'rtoqlari bo'ladi. Bizni mana shu uyga top kirishimizga hissalarni qo'shdi, ketdik. Aka, o'zingiz boshlaysiz, yuring. Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Amaki, tuzumsiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qalaysizlar? Onam qaytdilar. Charchamay? Uydagilar yaxshimi hammasi? Nabiralar katta bo'lishyaptimi? Charchamay? Assalomu alaykum. Ona tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Onajon, tuzumsiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Charchamay? Kayfiyatlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Opa, tuzumsizlar? Charchamay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Qalaysizlar? Tuzumsiz, tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. 60 yoshga to'layapsiz aka. 60 yoshli tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Mana bu gul siz uchun. Madiyorjon o'g'lingiz nomidan mana shu gullar, mana bu sovg'alar. Akam iltimos qilgandi, biz Qo'qondan kelyapmiz. YouTube'da Musofirning onasi degan loyihamiz bor. Ana shu loyihani bugungi qahramoni siz xudo xohlasa. O'g'lingiz sizni yaxshi ko'rar ekanlar. Tug'ilgan kuningiz esdan chiqmabdilar. Bizni o'zi kela olmagan bo'lsa ham bizni o'zining nomidan mana bu sovg'alarni jo'natib yubordi. Tabriklaymiz. Farzandlaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Mana bu Qur'on kitob oldik onajon sizga. Qur'on kitob bormi deydi? Yo'qmi? Xudo xohlasa mana shu sekin kitobni o'qiyasiz. Chiroyli qilib Qur'on kitobni oldik. Mana bunda Zamzam suvi bor, mana qarang. Mana bu juda niyat katta.
Ha. Hajraga yuborish otasi ko'p. Xudo xolasa yaqinda amakim bilan boramiz. Xudo xolasa. Tasbih, joy namozi, yaxshi chiroyli joy namozlari bunaqa qilganmiz. Sizlarga tan joni sog' bo'lsin. Iloyim, iloyim. Qani to'ylarga bo'lsin xudoyim. Yaxshi o'tiribsizlar. Yaxshi o'tiribsiz. Kayfiyatlar yaxshi. Yaxshi xudo. Farzandlar kelishdi tug'ilgan kunga. Salomat bo'linglar. Qolaversa qolaversa ona tug'ilgan kunni to'rtsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Mana bu to'rtta aynan sizlarga yaxshi kayfiyatda tug'ilgan kunni o'tkazish uchun oldik. Va onajon, mana bizni akam iltimos qilganlar, onam uchun hech o'ylab qarasam onamga ro'mol olib bermagan ekanman. Shuning uchun onamni boshiga tashlab qo'ying men nomimdan. Deganlar shuning uchun Madior akam hozir Madiorjon o'g'lingiz bo'lib, men sizga ham shoptiring. Buni ham shoptirasiz. O'g'lingiz bo'lib, mana bir ro'molni tashlab qo'yaman boshingizga. Rahmat, kim bu ro'molni? O'g'lim oldi, o'g'lim men boshimga ro'molni tashayapti deysiz, deb tasavvur qilasiz. Keling endi. Biz ham o'g'lingizmiz, o'g'il qatorida. Rahmat, kim bu ro'molni? Yarashdimi qizlaringizga qarab qo'ying. Bunda tashlab qo'yasiz. Salomat bo'ling. Yaxshi o'tiribsizlar, ish qilib. Qalaysizlar? Amakim qanilar? Amakim bilan boshqatdan so'rashib qo'yamiz. Qalay, kayfiyatlar yaxshimi? Onam bilan birgalikda qo'sha qaring bundan buyog'iga ham. Nabiralarni baxt kamonini ko'ringlar. Nechta farzand? Ikkita. Yonaga keling. 6 ta farzand. 3 o'g'il, 3 qiz. 3 o'g'il, 3 qiz. Madior aka nechinchi farzand? 2-chi o'g'il. 3-chi o'g'il. Kichinasi. O'g'illar kenjasi. Ha. 4-chisi. Qizlar ham bor undan keyin. Bu opamlar hammasi kelinmi yoki qizlarmi? Qizlarimiz qiz. Ha. Bu farzandlari? Siz eng katta farzandmisiz? Eng kattamiz o'g'il. Ha. O'g'illar, o'g'illar qayerdalar? O'g'il hozir bitta ishda. Ha, shu yerda. Nimada? Hozir ishga ketgan, katta mashinada minadi. Ha. Ikkinchisi Madiar o'zining yonida. Moskvada. Birgalikda ishlashyapti. Tashvishoda ikkinchisi. Akam nima ish qilyaptilar yo'qda? Ish qurilishda. Ularni ishlashmiz. Kirmaga o'qotmiz ham yo'q joyi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Biz Qo'qondan keldik. Hozir shu akam iltimos qilgandi. Onamni bor tabriklab kelinglar tug'ilgan kuni. O'zim tabriklamoqchi edim, lekin mana bunaqangi vaziyat bo'lib bora olmadim. Shuning uchun mayli, hech bo'lmasa men o'zim bormasam ham sovg'am borsin dedilar. Sovg'alarni o'zi tanlab turdilar. Biz o'rtadagi insonmiz, yetkazuvchimiz. Bir kelyapti. Avval kelgan bo'lishim kerak, baliqchiga keldik. Baliqchiga 2 martalab keldik shu musofirning onasi bilan. Keyin kelmaganmiz. Yo'q, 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 unaqa. Siz o'sha bola ham kelyapti, bir ham kelyapti. O'sha aytayotgan. Qoldan kelyapti. Bo'ldi, amaki. Doim Madiar bekni taniqonlari sog' bo'lsin. Turpog'asi oltin bo'lsin, oltin boshlari omon bo'lsin. Xudoya kelinim bilan qo'shakari bolalarning oz havasini ko'rsin. Hamisha topqonlar to'ylarga bo'lsin. Qolganlari bizni hojiga jo'natishga nasib etsin. Qayt olsa ham tinch olasın. Doim. Ha. Amaki, siz necha yoshdasiz? 26 yoshga. Ha. Doim tanixoni sovulib, chorchamasa ishlab yurasiz musofir yurtlarida uka. Ilohimin. Xudoya hamisha topqonlar to'ylarga, yaxshilik kunlarga buyursin. Mana turpog'asi oltin bo'lsin, oltin boshlari omon bo'lsin. Musofir yurtlarida xudo qoqilmay surinmasin. O't bolasan, suv bolasan, o'zi asrasin. Hamisha topqonlar to'ylarga bo'lsin. Kelin kuyov qo'shakarib, xudoya bolalarning oz havasini ko'rsin. Hamisha uzoq umr tilayman. Tan jonlari sog' bo'lsin. Hamma farzandlarim uylarda tinch bo'lsin. Xudoya topqonlar to'ylarga nasib qilsin, ilohim.